5 kunda 3 kilodan 15 kilogacha ozdirib beraman. Diqqat bilan ko'rib, saqlab oling. Ketdi. Inson ichaklarida 3 kilodan 15 kilogacha axlat, toksin, shlaklar yig'iladi. Bular zaharlashdan boshqa vazifani bajarmaydi tanada. Natijada surunkali charchoq, teridagi o'zgarishlar va tana vazni ortib borishiga olib keladi. Qotgan ichaklarni axlatdan tozalash, shlaklardan tozalash tana vazni ketkazishi zo'r bitta usuli. Kerak bo'ladi: 50 gramm zig'ir urug'i, кофемолка dan kukun holatiga keltiring. Zig'ir urug'i ichaklar uchun yumshoq щётка ga o'xshaydigan vazifani bajaradi. Ichaklarni devorini tozalaydi. So'ngra 2 dona olma olib, to'g'rab, blenderda pyure holatiga keltiring. Olma zig'ir urug'ini kuchini yanada oshirib beradi. Pyureni ustiga kukun qilingan zig'irni solib turib, yaxshilab aralashtirib, kechqurun iste'mol qilsangiz, och qoringa 5 kun juda ham zo'r natijaga erishasiz. Tana vazni ketadi, ichaklaringiz tozalanadi, axlatlardan qutulasiz qotib yotgan. Qilishdan oldin tana vaznini o'lchang, 5 kun qiling, комментарий ga natijasini yozib qo'ying. Layk bosib, tarqatish esdan chiqmasin. Siz bilan doktor Kamilov, e'tibor uchun rahmat.